Нешойся скидка lar davom etyapti. Hammasini shu videoga sig'dirishga harakat qildim. Qani, bitta ko'rib yuboramiz, layk bilan kommentariyani bosib qo'yamiz. Ketdik. Shodigi hamma oyoq kiyimlarimiz oxirigacha 49 ming so'm. Bu yerda har xil modeldagi oyoq kiyimlarimizni olib kirib qo'yganmiz. Aynan hozirgi havolarga mos bo'lgan обувь larimizni shu yerdan topaverasizlar. Ham to'g'ri, buni kiyganidan keyin bulutlarni orasida лёгкий yurib yuboraverasizlar. Bizda nafaqat скидка, undan tashqari mana shunaqa брендовый oyoq kiyimlarni ham hamyonbop скидка narxida qo'yib yuborganmiz. Undan tashqari Nike, Adidas, Puma, har xil krossovkalar bor, o'rtoqlar. Bemalol topsanglar bo'ladi. Eng брендовый krossovkalarni, eng oxirgi modellarni aynan Newshoy'dan, ya'ni bizada. Narximiz nima deyapti, o'rtoqlar? Mana shu oyoq kiyimlarimizni hammasini 69 mingga olib ketaverasizlar. Mana bunaqa тапочка larimiz ham bor, ichlari мех li, har xil modellarda olib kirganmiz. Xitoy брендовый oyoq kiyimlari desam ham bo'ladi. Sumkalar olamiga xush kelibsizlar, o'rtoqlar. Mana shu брендовый, трендовый sumkalarimizni bemalol olib kelsanglar bo'ladi. Aralash narxida premium качество da chiqarib qo'ygan сумочка larimizni qaranglar, qancha выбор, расцветка larimiz juda ko'p, har xillarini olib ketaverasizlar. Ketdik. Qarayapsizlar, narx kami, to'g'ri, o'rtoqlar. Mana shu krossovkalarimiz 78 mingga chiqqan, ko'raversanglar bo'ladi. Bu yerda ham har xil modeldagi krossovkalarimizni joylashtirib qo'yganmiz. Tashqari birga bir lyuks kopiyada sotiladigan mana shunaqa сапог larimizni ham bemalol bizdan topsanglar bo'ladi. Har xil assortiment olib kirib qo'yganmiz, juda выбор larimiz katta, ayniqsa сапог larimizda ham, qizlar, bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Mana bularga nechi turishini qaranglar, yaltirashini qaranglar bularni. Jasmin brend, yana турецкий emas. Manga qarang, man bu oyoq kiyimlarni ko'rsatyapman, 99 mingga chiqarib qo'yganman. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan narxlarni, o'rtoqlar. Mana shu hamma oyoq kiyimlarimiz 99 ming so'm. Bu qatori turli xilligini qaranglar, qizlar, har xil rang barang premium качество da каблук li oyoq kiyimlarimizni aynan shu yerga qo'yganmiz. Sarpobop deysizlar, to'ybop deysizlar, tug'ilgan kunga deysizlar, sovg'aga deysizlar, nima kerak bo'lsa, bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Mana shu premium качество dagi каблук li modeldagi tuflilarimizni aytgancha Newshoy'sda va buni qaranglar, qizlar, Newshoy'sda bemalol заказ qilsanglar ham bo'ladi, 12 ta viloyatga yetkazib beramiz. Xohlasanglar kelib tanlab, xohlagan narsalarni olib ketaverasizlar. Bu yerda premium качество ni sevuvchilar ham va скидка larni sevuvchilarga ham hamma narsamiz mavjud. Shoshlinglar.